Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Bugünkü mazumumuz, bugün meyveli ikilal grupları, kartoşka markalı belgelerini örgənmiş. Mazumumuz boyunca iki derece tüzülgən. Ricamızın birincisi, bugün meyveli ikilal grupları, ikincisi kartoşka markologiyası. Kartoşka, bugün meyveli ikilal, türge mansub ısınlık sonunda. Xarxalı, vatan oyla ve tür, mansub, bugün meyve, xosat kladigyon ısınlık kiradır. Bugün meyveliler, ozoqatda yem xashida hamda teng xomashyo sifatida ishlatiladi. Tugak meyvali ekinlarga bundan tashqari batat, topinambur, ya'ni yernok, manyuk, taro, yams o'simliklar kiradi. Kartoshka morfologiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, kartoshka Solanum tuberosum L, Solanaceae oilasiga mansub ko'p yillik o'ksimon o'simlik hisoblanadi. Dehqonchilikda bir yillik o'simlik sifatida yetishtiriladi. Kartoshka tamaddashlar oilasiga, ya'ni Solanaceae oskiga mansub o'simlik bo'ladi. Kartoshkamizda tuberosum turi bizda ko'proq yetishtiriladi. Kartoshkamizning ildiziga to'xtaladigan bo'lsak, kartoshkamizning ildizi tugarak mevasidan yetishtirilganda pokisma ildizi rivojlanadi. Urug'i ekib kartoshka yetishtirganda o'q ildiz rivojlanadi. Bu ildiz teshoq bo'ladi. Kartoshka tutida poya o'z ildiziga ega bo'ladi. Shuning uchun bir tub kartoshkaning ildizi bu ildiz tizimi majmuasi hisoblanadi. Ildizi boshlang'ich ko'chalarda rivojlangan, yerosti poyasida rivojlangan, poyast ikkilamchi ildizlardan iboratdir. Umuman kartoshkaning ildizi tuproqqa 70 cm'gacha o'sib boradi, yon tomonlarga esa 50 cm'ga tarqaladi. Kartoshkamning poyasiga to'xtaladigan bo'lsak, suratda rasm ham ko'rinib turibdi. Poyasi o'tsimon tik o'sadi, yoqa yon tomonga egiladi. 3-4 qirrali past qismining ichi nima hikoya hisoblanadi. Balandligi 0.3 hamda 1.5 metrgacha boradi. Ranglari yashil, ba'zan qizil, och qizil, jigarrang ranglarda har xil tuklangan bo'ladi. Poyasi teshoq bo'ladi. Shoxlanish darajasi namning xususiyatiga ham bog'liq. Kartoshkani stallolarga to'xtaladigan bo'lsak, kartoshkani yer osti qismida oq rangli poyalar, ya'ni stallolar bo'ladi. Bu poyalar shakli o'zgargan rang qoldig'ida hosil bo'ladi. Yer tagi deyarli gorizontal yo'nalishda o'sadi va shoxlanadi. Stallolar ildizchalar hosil bo'ladi. Buning uchun ular mustahkam ildizga ega bo'lishi mumkin. Stallar ekilgan nam xususiyati uzunligiga yetganda o'sishdan to'xtaydi va uchi yo'g'onlashib tuganak mevaga aylanadi. Tuganak mevalar o'simliklar uchun oziqa moddalar, asosan krakmal saqlaydigan joy hisoblanadi. Har bir poyada bo'yi 15-20 cm'gacha bo'ladi. Har bitta poyamizda 4tadan 6tacha stallon hosil qiladi. Ba'zan stallon uzunligi 30-40 cm'gacha ham yetishi mumkin. Tuganak mevali o'simliklarimizda kartoshkamizda barglar to'xtaladigan bo'lsak, barkimizning tuzalishi tuganak meva yoki urug' o'sa boshlaganda oddiy barg hosil bo'ladi. Keyinroq paydo bo'ladigan barglar murakkab, toqpatsimon 3-7 barchaga barchalardan va ular orasida joylashgan har xil kattalikdagi barchalardan iborat hisoblanadi. Barglarning uchida kattaligi va shakli har xil bo'ladigan toqpatli barglar bo'ladi. Kartoshka bargi barchalarining soni kattaligiga qarab 3 xil guruhga bo'linadi. Birinchisi, kam qirqilgan mayda bo'lakchalar yo'q. Ikkinchisi, o'rtacha qirqilgan barglar, bo'laklar soni 2ta juftgacha, orasida bo'lakchalar kam bo'ladi. Uchinchisi, ko'p qirqilgan barglar, bo'laklar 2ta 3tacha juft, bo'lakchalar ko'p. Barg va poyalar yuzasi tuki bilan qoplangan, barglarning rangi sariq, yashil, barg poya spiral shaklida joylashgan bo'ladi. Barglarni bu yerda ko'rasizlar, har xil ranglar va endi gulga to'xtaladigan bo'lsak, gullar ikki jinslik bo'lib, yosachada gul toji, 5ta changchisi bo'ladi. Gullari jingalak shaklida gul to'plamiga to'plangan, shakli gul to'plamiga to'plamda 3tadan 15tagacha bo'ladi. Gullarning ranglari oq, ko'k, binafsha rang har xil bo'lishi mumkin. Ayrim ranglarda esa qizg'ish ranglar ham uchrab turadi. Mevasiga to'xtalgan bo'lsak, mevasi va urug'lari. Mevasi shaxsimon yoki ponasimon, sariq yashil rangli, 2ta uyali, ko'p urug'li bo'ladi. Urug'i mayda, yassi, sariq pushti, 1000 donasi urug'ining vazni
mayda hisoblangan uchun 0.10-15 hamda 1 gramgacha yetishi mumkin. Ko'pchilik navlari gullasa ham beva hosil qilmaydi. Endi tuganaklarga to'xtaladigan bo'lsak, tuganagi stallon yog'olashgan ikki qismidir. Demak, biz stallonimiz ikki qismi, stallon nima bilan tuganak bilan tugaydi ekan. Tuganakning stalloniga birikkan joyi kindik deb ataladi. Qarama qarshi joyda uchi deb ham ataladi. Tuganakning yuzasi spiral shaklida ko'zchalar joylashgan. Tuganakning yuqori qismida ko'proq, past qismida kamroq bo'ladi. Tuganakdagi ko'zchalar chuqurcha holda bo'lib, ko'zchi chuqur yoki yuza bo'ladi. Har ko'zchada 3-ta 4-ta nodi chiqarganda kurtak hosil bo'ladi. Tuganakning yuqori qismida ko'zchalar oldin o'sib chiqadi va o'simtalar bilan baquvvat bo'ladi. Past ko'zchalar sekin o'sadi, lekin tuganakdan barcha ko'zchalardan kurtaklar o'sib chiqadi. Tuganaklarning shakli yumaloq, qonasimon, uzunchoq, yassi bo'lishi mumkin. Tuganaklar yassi har xil bo'ladi. Ko'pincha 50 hamda 200 gram bo'ladi. Postlari esa yuqori sarg'ish jigarraklar bo'ladi. Tuganaklarning bitta ko'rinishlari, ko'rganingizda har xil tuganaklarning ko'rinishlari deb berilgan. Endi yasmiqchalarga to'xtaladigan bo'lsak, yasmiqchalar ko'kak qatlamida joylashgan, mayda juda ko'p teshikchalardir. Bu teshikchalar orqali tuganak meva nafas oladi va undan nam bug'lanadi. Tuganak etining rangi sariq, oq, qizil yoki yashil ranglarda bo'ladi. Keng dalalarda ekilgan tuganak mevalarimizni ko'rishimiz mumkin. Endi bu yerda kartoshkamiz nima deydi? Chalkashtirilgan mintaqaviy zanjirda ketma-ketligi berilgan kartoshka navlarini farqlaydi. Bu pet texnologiya qo'llanilgan. Bu yerda erta pishar hamda o'rta kech pishar navlarni bir-biridan farqlash. Bu yerda mana har bitta biz kartoshkalarimizning navlari berilgan, o'rta pishar hamda erta pishar navlari. Bu yerda yana pet texnologiya qo'llaganmiz. Sizlar uchun buni uyda o'sharat o'zlari ko'rishingiz mumkin. Kartoshkani biz klaster usulini qo'llaganmiz. Bu yerda pet texnologiya kartoshkani zarar ko'rganlik va kasalliklarni olib turib, buni keyin tarmoqlab turib ko'rsatib berganmiz. Endi topinambur biz tuganak mevalariga sizlar bilan topinamburni hamda batatlarni olganmiz. Endi topinambur morfologiyasi to'xtaladigan bo'lsak, topinambur Helianthus tuberosum murakkab gulldoshlar oilasiga kiruvchi tuganak meva o'simligi hisoblanadi. Qoyasi topinambur qimmatli oziq-ovqat, kiyim-kashak, texnik ekin sifatida yerga ekilganda tuganaga bitta o'simta chiqaradi. Bu o'simta bo'yi 1,5 metrdan hatto 4 metrgacha ham bo'lishi mumkin va qoyasi baquvvat hisoblanadi. Barglari yirik, bo'yi 15-20 sm, uzunchoq yuraksimon shaklda, uchi o'tkirlashgan. Endi top gullari diametri 3-4 sm keladi. Sevatcha bo'lib tuzilganini ko'rib, kungaboqar sevatchasiga o'xshab ketadi. Har bir sevatchada 50-dan 60-tagacha gul hosil qiladi. Gullari och sariq rangda, sevatchasi o'rtasida gullari nachasimon, ikkita jinsli bo'ladi. Chetlarda tutchasimon jinsli gullari mavjud. Nachasimon gullari 5-ta chanchilari bor, bitta uyal tutunchasi bor. Tutunchasi zarg'aldoq sariq rangli tutunchasi va uchida 2-ta pallali tutunchasi mavjud. Bu topinambur o'simligimizning gullari bo'ylari juda ham masofa aytganimizdek 1,5-2 metrgacha boradi. Mevasi tuganaklari mevasi burchak shaklida pistacha, uning ichkarisimon meva, po'sti ichida termoy mayda urug' bo'ladi.